Anavi bekasi aytadi: "Voy, voy, shuncha pul, mandan ko'p pul toparkansan", deydida. Aka, bu pulni topish uchun biz 3-4 oy ishlaganmiz. Bitta xonadonda 3-4 oy ishlaymiz ko'pchilik. Man bitta o'zim ishlab, siz berayotgan shuncha pulni olib chiqib ketmayman. Buni shu man bilan ishlagan nechtadir odamlarga beraman. Shu 4 ta odam bilan ishlasa, uni to'rtga bo'lamiz uni. De, taman u yetmaganiga kelishtirib qilib bermaysanmi? Ay, o't bermaysanmi? Deyiladi-da, aka. Man o'sha pulni topish uchun, o'sha darajaga yetish uchun, shu darajaga yetish uchun man 20 yildan oshiq umrimni shu sohaga bag'ishlaganman-da. To'g'ri, bu ishni man o'zim tanlaganman, lekin shu mehnatiga yarasha, qilgan mehnatimga yarasha pulimni olaman. И siz ham so'rayotgan narsanglarga, sizlar ham so'rayotgan narsanglarga yarasha ish bo'ladi. Tamani kelishtirib qilib berganiga yetmaganda boshqa qilib turib, ani спичка larni yoqib tekshirib olasizlar-da. U assalomu alaykum deymizda, aka, nima deganingiz bu? Как qanaqa gaplashilgan bo'lsa, shunaqa bo'ladi. Olinadi. O'zidan o'zi biza bu sohaga kelib qolmaganmiz yoki ko'chadan kelmaganmiz. Bundoq bundoq qilsa bo'lib ketadi-yu deysiz-u, bo'lmasa bundoq bundoq bo'lib ketsa qiling. Ko'chada mardikor, biza mardikor emasmiz, biz ustamiz. U mardikor u qilib ketaveradi. Любой ish. O'sha mardikorlarni orqasidan tozalaydigan bizamiz, ustalarmiz, biza ustamiz. Hamma ustalar shu. Gipskardonchi ham, santexnik ham, elektrik ham, xullas va hokazo hammasi. O'zi mehnatiga yarasha pulini oladi. Oson emas. Pul topish to'g'ri, oson emas. Lekin shu hunarimizni orqasidan biz pul topamiz. U gaplar yarashmaydi. Hoji akalar. Shu bundoq bundoq qilsa o'zingiz qilavering bo'lmasa. O'zinglar qilaveringlar. Gipskardonchi bormi, boshqasi bormi? Shu bundoq qilsa bo'lib qoladigan ish qilmaymiz biz. Shu bundoq qilsa bo'lmasligi uchun bizani chaqirgansizlar. Shu mehnatimizga yarasha xullas pulini olamiz. Ustalarni fikri qanaqa? Boshqa ustalarni fikri qanaqa? O'sha qanaqa usta bo'lsa shu videoni jo'natib qo'yinglar. Yoki ko'rayotgan bo'lsa bir kommentariyaga fikringlarni bildiringlar. Usta ustami yo mardikorchilikmi? Mardikor ishini qiladigan ustami bular? Unaqa ish bo'lmaydi u. Shu u yog'ini bilmadim, короче, gapirsa u gap ko'p.